2011 yılda ishlab chiqarilgan mana. Hyundai Porter bortlisidan so'raganlarga mana. Bortlisidan akalar mana. Yo'q, 2013 yılda ishlab chiqarilgan. Akalar samosval so'raganlarga mana. Tayyor Dongfengning samosvali. 2011 akalar mana. Ha, mana shuni svetda Hyundai Porter ishqbozlariga tayyor tunkalari qoplanganda. Minoksidillarimizni 5, 10, 15, 16% gacha bor. Ochig'ini aytganda 90% odamga effektini beryapti. 5% minoksidillarimizni birinchi o'rinda tavsiya qilamiz yangi boshlayotgan insonlar uchun. Boshqa insonlar uchun 10, 15, 16% dan foydalansa effektini yanada yuqori darajaga keltirib beradi. Bu mahsulotlarni zakaz berish uchun ekranda ko'rinib turgan qisqa raqamlaringizga qo'ng'iroq qilasiz. Mijozlarimizga do'konlarimiz bor. Moskvada metro avtozavodski, Peterda metro Sende plus bemalol kelishingiz mumkin. Sprinter sotilyapti aka, mana bu sprinter. O'sha yer. Bo'ldi. Nech pulga bo'lyapti aka? 19 yili nechchi buni? 9. Yili 9. Narx 19. Narx 19. 96 yilda ishlab chiqarilgan aka, mana yana bitta sprinter bortlisidan 95 yilda ishlab chiqarilgan aka, mana. 601, 601 motor a. Azob bo'lasizlar. Farg'ona mashina bozoridamiz. Hyundai Porter ishqbozlariga, Hyundai Porter, Kia Bongo, Sprinter so'raganlarga Sprinter, mana bunga o'xshagan bortli Sprinterlar, E-Plus, oxirida Sprinterni sotilish jarayoni ham bor akalar, 19 ming dollarga Sprinter sotildi. Videoni oxirigacha ko'ramiz. Like bosib kanalga birinchi o'rinda obuna qo'ysalaring bo'ldi. Like bossalaring, rasmotir. Ya'ni ko'payadi. Sababi izlab yurgan insonlarga yetadi. Tarqatishga yordam qilasizlar xolos. Hammaga omad tilayman. Sağ olunlar. Reklamalar bo'lsa, ekranda nomer qoldiramiz, ana shu nomerlarga qo'ng'iroq qilasizlar. Assalomu alaykum, musofirdagi qadrdonlar. Sizlar musofirda bo'lib turib, ota-onangiz yoki yaqin insonlaringizni tug'ilgan kun yoki bayramlarda qanday sovg'a bersam ekan yoki qay tarzda tabriklasam ekan deb o'ylab tursizmi? Unday bo'lsa, sizlar bizning xizmatimizdan foydalaning. Ota-onangiz va yaqin insonlaringizga sizlarning nomingizdan noodatiy bo'lgan sovg'alarimizni birgalikda borib chiroyli qilib qo'shiqlar, she'rlar bilan, tilaklar bilan birgalikda sovg'alarni topshirib, ko'ngillarni olib xursand qilib kelamiz. Bizning xizmatdan foydalanish uchun mana shu ekrandagi nomerlarga murojaat qiling. Hoziroq buyurtma bering, shoshiling. 2011 yilda ishlab chiqarilgan mana. Hyundai Porter bortlisidan so'raganlarga mana. Bortlisidan akalar mana. Kraskasi toza. Nalolar yangi orqa oldi, ha? Motori qanaqa, o'zinikimi? Kattasidan yangi chiqqan motordan. Star X yangi chiqqanda? Bo'ldi. Star X gigant degani. 421 ming yurgan ekan, ha? 421 ming yurgan. Chihol, pollik, bar, linum, plus. Bortlisi 285'likten gelin bana. Kolatlar. Torcik'in haberine yürgen. Sudatchigi bor. Metani bor akalar. Tentga ruxsati bor. Tayyor. Bortli 285'ligidan. Ishqbozlar bo'lsa qo'ng'iroq qilaverasizlar bunga. Nech pul aka bu? 15 ming deyapti. 15 ming dollar. Kami bor, ha? Qancha qilishdi aka bu? Qilishyapti endi. Nech pul qilishyapti axir? Hali bir o'sha nima qilgan? Narxiga yo'q, ha? Endi qilishyapti deganingizga aytayapmanda, shtobi o'shanga qarab qo'ng'iroq qilishyapti sizga. Hali bemandan bemani, arzimagan puli bor ham chiqmaydi. Qancha puli bor chiqsa bo'lmasa. 15 mingdan o'tib beramiz. 15 dan tushib berasiz. Telefon qilish bo'lsa qancha puli bor, ha? Telefon nomer 88lik. 271. 271. 57 12. 57 12 raqam chiqib turadi. Tentga ruxsati bor. Motor Moskva korobkasi yaxshi. O'zini motorida. Star X motori. Star X kattasida yangi motor. Qanaqa u Star X kattasi qana bular? Pajero mi degan motori. Yana shu yangi qo'yilgan prikladga kuydirmaydi, abtur rasxoti yo'q. Nechtaligi u otkichi? Otkichi 130 dan oshiqda buniki. Star X'dan baquvvat bu motor. Endi Star X'dan ikki xil bo'ladi-da aka, uni aytsangiz. Star X kattasidan esa o'zi. Metan propanga yuridoqoni bor, metanga benzinga yuridoqoni. Metan ikki xil bo'ladi-da. O'zi hamma shundan qo'yadi-ku aka. Metan uchtadan ikkita. Nechtalik bu? 6 mi? 6 karobkami? 5 talikmi?
Skorumu? Hı-hı. 6 tane, 6 tane. Bo'ldi aka. Qo'ng'iroqli shada aka bo'lmasa. 2019 akalar mana. Dubl kabinali Hyundai Porter. Tepasida tenti boridan akalar. Kraskasi qanaqa aka? Yo'q, toza. Toza kraskasi. Kraskasi toza akalar. Xo'p. Mana balon holatlari. Chexol qilingan avtomat korobka. Yangicha Vipski albatta mana ko'ryapsizlar. Audio sistemalari i mana bunaqa ko'rishlaring mumkin mana. Sidinasi qiziydi, rol qiziydi, avtomat korobka. Yurgan qancha aka buni? 50 ming yurganmi? Elektriski albatta, mana bu yerdan Bluetooth kulab ham boshqarib ketsangiz bo'ladi. Rol yuklik bu yoqda 50 ming yurgan. Yoqilg'i? Yoqilg'isi nima aka? Dizel. 19 aka haqiqatan emasda, ha? Ya 18, 19 ham bo'lishi mumkin. Mana. Tixol bo'ldik, elektriski albatta. Uzunligi 220 ligidanmi aka? 220 ligidan, ha? Mana, qo'shimcha bort qo'shilgan bitta risol qo'shtirib olasizlar akalar bunga. Tayyor tepasida tenti boridan. 1.5 tonna, 2 tonna ko'taradi bemalol. I odamini ham ko'tarib ketadi, mana. Ko'rishlari mumkin. Mana taglarini ko'rishlari mumkin. Mashina hali tiniq. Endi 50 ming yuribdi-yu, bu mashina bemalol 300, 400, 500 yurganda ham tiniq turaveradi. Endi mashinaning minishingizga ham bog'liq akalar. Airbaglargacha bor avtomat korobka. Yangicha Vipski ekanda aka, ha, oldilar ham. Yangi Vipski ekanda oldim, ha. Nechta pul so'rayapsiz? 20 mingdan. 20 ming dollar deb beramiz. 2019 20 mingdan tushib beramiz. Bozor narxi qanday aka? Birinchi bozor, ha, bu o'tgan bozor yo'q edi-da bu. Endi chiqdi. Ha, qancha atrofida chiqsa, narx puli bor, olaman degan inson. Salarkadan bu? Salarkadan. Nechta rasot qiladi? 10 ta rasot qiladi. 1.5 2 tonna ketaveradi. Yuk, odam, odam, bog'larga juda bo'p mashina, ha. Ayting aka, qancha puli bor sizning? Qancha puli bor sizning deydi? Narx puli bor aka, masalan 20 ming desangiz turaverasiz-da. 18.5 chiqaveradi. Ha, 18 tepasida chiqaveradi. Kelishaverasiz, ha? Mashinasimiz ustiga ham kelishaveramizmi? Bir yangiroq bo'lsa? Kelishaveradi. Bo'laveradi, ha? Telefon nomeringiz? 97 97lik 960 00 14 raqamga chiqaveradi. Endi motorda so'rashdi, foydasi yo'q. Yaxshi. 33 talik. Yangi yangi motorda, ya'ni 26 talik eskisi bo'lsa, bu yangisi. Bitta rasxod oldi balon ekan. Orqalari yaxshi. Bo'lavera, qayerdiki mashina? Quvanik. Quvanik aka. Xo'p, bozorlang bersin. Yo'q, 2013-yilda ishlab chiqargan. Kela Samosval so'raganlarga mana tayyor Dongfengli Samosvali. Eng qizig'i terilgan 2.5 tonnaga javob deyapti egasi mana. Ko'rishlaring mumkin. Bu nimaniki mana aka? Silindr. O'ziniki zavodchi. Ha, shularga moslangan, ha bu. 2.5 tonnaga moslangan? 1 tonna 100 nima qilgan, 3 tonnagacha nima qilyapti? Bu zavodchi qo'ybasku bu, to'g'rimi? Zavodchi. Dongfeng zavodchi samosval chiqqan. Dokumenti ham bormi? Dokumenti. Yo'q, yo'q lekin mana. Akalar zavodchi ekan bu. Dokumentda bo'lsa zavodchi. Buni o'zi ruxsat bermaydi-da bularga samosvalga. Samosval chiqqan. Ha. O'shadan kelib shuna bo'lib kelgan sizga. Metan nechtalik aka? 80 talik. 80 talik. 2.5 tonnaga to'kar ekan-da bu, ha? Endi silindrlar mana ko'rishlaring mumkin. 3 tomonga o'tadi. 3 tarafga o'tadi. Ha, paliz orqali. 3 tarafga kak nima ekan-da bu anovi? Ha? Selxoz kamaz ekan-da aka. Gap yo'q lekin. Bort uzunligi qancha? 70mi, 260? 260 bort uzunligi. Qo'shimchasiga mana qilingan qo'shimcha ramalarni ko'ringlar. Mana u ham qo'shib qo'yilgan mana. O'z tagidagida bo'ladi. Mana bu yoqlarini ham ko'rsatarlaring bo'ladi. 2.5 tonna bemalol to'kadi dedingiz-a. 3 tarafga og'dar ekan akalar. Salon rabochiy, pullik, chixoli bor akalar. Musiqa eshitasiz bemalol. Datchik qo'l bilan surib ketaveradi. Nech pul narxi? 7.5 ming dollar. Kami bor aka. Qancha qilishdi? 5.5 ming dollar narx qilishgan, qo'shilsa sotiladi. Qancha atrofida chiqsa narx puli bor. Mo'jalingiz desangiz, 6 million yo'lida bo'lsa sotamiz. Telefon nomer 97lik 966 6056. Bu nima dedingiz mana uni? Bir narsaniki, bir narsaniki dedingiz. Mos uvazniki. Motor? Opel korobka. Metalda qancha yuradi aka? 200-220 yuradi. Motor qanaqa endi? Nexia motor, Sonus. Sonus motor. 75 talik aka. Anchadan beri minib yuribsizmi aka buni? 5 yil bo'ldi. Qayerda mashinasi? Chimyondik. Ha, Chimyonda o'zi ko'p mashinaqa. Propani ham bor. Mana propanmi aka?
Ye, gap yo'q lekin. Birapam balonni o'rnashtirib qo'yibsizlar lekin, ha? Ha, o'shanaqa ekan. Ha, orqasida nimasi bor ekan? Bunda qancha yuradi? Uni o'lchamaganmiz. Bunda ham yurganmisiz? Ha, yuraman o'zim yuraman. Ha, metan transportda bunda yuraverasiz. Yuraveradi, hali podyomlar. Ham propanda akalar, ham metanda mana. 65 talikmi bu? 80 talik. 80 talik, 200 dan o'tadi ekan. Ha, bunda ham yurib qolar o'shuncha. Salonni ko'rsatdik. Balon rasxod. Endi xolovchilar bitta yangi qo'yib oladi, to'rovga ham. Xolos, mana shunda ham yuraveradi, aka. Endi oilaviy sharoitda juda bob mashina ekan. Nechta ot kuchi bu? 275 ming so'm bo'lgandan keyin. Bo'laveradi. Mana. Akalar qiziq bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar. Shu bitta laboyga yegan ekanda, aka. Tosh tekkan. Dehqonchilik qilib. Eng qizig'i buni qulay taraflari, akalar. Qo'lda tushirmaysiz, shuni to'kib yuboraverasiz. G'o'zapa hammi, pay hammi. Farq yo'q. Simmaydi qon narsa bo'lsa, og'dar boraveradi. Bitta ko'rsating-chi aka. U nimaga ehtiyot shartidami? Ha. Yuk yo'q bo'lsa sekin tushadi. Mana ko'taryapti aka. O'ch holatida ko'taryapsizmi? Akkumulyator kuch kelmaymi? Keladi. Ha, yuk bo'lsa o'tadi, bo'lib qolgan yaxshi. Bo'ldi aka, mana shuni qaranglar. Kimga ruxsat yo'q, ha? Yo'q. Chunki samosvorga bermaydi, ha? Bo'laveradi aka, bozoringiz bo'lsin. 2011 akalar mana. Ha, mana shuni svetda Hyundai Porter ishqbozlariga tayyor tunkalari qoplangandan metallar bor, qo'sh balon, balon holatlarini ko'rsalaring bo'ladi. Kraskasi qanaqa buni? Asvijit bo'lgan, ha? Kraskasi yo'q, asvijit bo'lgan. Mana balonlarni ko'rsalaring bo'ladi. Yaxshi holatda. Bortida 285 likdan metani bor. 33 talikami motor? 33 motor qo'yilgan. Turbomi bu? Ishlaydimi turbosi? Turbolarga ishlaydi. Ishlaydi, ha? Yana bittagami? Mana. Tayyor. Qo'sh balonli. Tentga ruxsat bor, tent taqib yursangiz ham bo'ladi. Risol qo'shtirib qo'yilgan 2,5 tonna bemalol yuk ko'taradi. Mana. Metani bor, ikkita u yoqda, bu yoqda metallari bor. Qancha yuryapti aka? 350 yuradimi? Ha, bemalol. 350 bemalol yuradi aka mana. Metanda. Chiroqlar yonib. O chirog'i yonib qoldi buni. Tepadagisi. Ha, jadan ko'chadi, ha? Nech pul? 14,5 dan tushib beramiz. Qancha qilishdi buni aka? 13,100. Bermadingiz. Qo'shilsa. Ustiga yursa sotiladi. Telefon nomer. 90 lik 272 12 61 raqam chiqishaveradi mana. Qiziq bo'lsa qo'ng'iroq qilaverasiz akalar. Tayyor tentga ruxsatlari bor. 2,5 tonna ko'taradi aka bemalol. Mana. Hamma yo'g'i joyida. Rasxod siz mashina minasiz olib oq. Motor qanaqa? 95-yilda ishlab chiqarilgan akalar mana. 601? 601 motor, ha? Balonlari yaxshi ekan, metani bor. Ha, hali kimdir aytdi, men sprintida abiz bo'lmaydi dedim. Mana abiz turibdi. Abessiz yurmaydi bu, chet eldi mashinasi yo'q. Mana metan stanovka bo'lgan. Motor rasxod yo'q. Motor qilib qo'ygansa tayyor. Motor rasxod qilmaydi. Avariya bo'lmagan. Endi haligi nimasi butun demoqchiman, suyagi butun mashina. Endi kraskasini so'ramaymiz aka. Bort uzunligi qancha aka? 4 metr. 4 2. Konteyner bort baquvvat bo'ladi, i poli ham shunaqa ekanlar. I undan tashqari tentga ham ruxsat olingan, ha? Ruxsat bor, bort tent. Bort tent, tentga ham ruxsati bor. Ha. Mana akalar. Afsona tib aka. Tayyor temir balon akalar. Ramalarga qo'shilgan musulina bor aka? Qo'shilgan. Mana.
Mana bu yoqlarini ham ko'rishlaring mumkin. O'n to'rt balon akalar. Bir tane bor. Mana akalar. Altı motorda, iki yarım tonda bir yamalı kurtaradı maşinamız. Sizden mi dakika? İki yarım tonda kurtaradı. Bir yamalı. Metan da kaç yuradı? Üç tonda yamalı uğradı. Metan da kaç yuradı? Metan da 300'den otaya. 300 kilometreden otaya. O salon, çihol, polik, bugün 3 kişilik ha ki? Yürgeni beri bor, kompüter bu. Magnetofonlar işleydi. Motor rasvoti yok. Zadimusları yakşı. Neç bu soru yapacağız ki bunu? 10.000 soru yapacağız. 10.000? 10.000 dolar. Bunu kim tek pasport? Tek pasport. Yükbord. Mercedes Benz. Yükbord 95. TNT'ye mi ruhsatı bu arada? TNT'ye mi ruhsatı bu? 122'de at küçüğü yege. Neç bu dediğiniz nakını? 10.000 otobüs. 10.000 dolar ki ama var. Bazar kaç akıldı ki? Şimdi kılış yaptı. Sezonu kele yaptı. Ucu pişip kaptı buldu ya. Cahil sezonda bu. Ya anca top koyduk, bitti sezonun uzdu. Bir yıl etkin top koyduk. Doğ olası. Şimdi taş kelleri bile diyor mesela. Telefon numarı da var aramızda ki. Onu rakılış oraya uzdu. 93'lik. 984. 12 nolur. 12 nolur. Uziz numarı izle. Bir odaki basa. İki bu yaptı. Bir numarı ne yapma. Maşın uziz numarı izle. Dokumenti dama olma yok. O günden ki rasxot kıymaydı mı? Yok. Mesela motor rasxot. Motor koydum. Ha motor giyem ha. İyi ondan taşkara balonlar. Hem yakışı yakın. Oldu, orka, yakışı. Yo, şimdi hazır o günden ki rasxot kıymaydı mı? Zaten muskalamandı mıydı mı? Motor kılamandı mıydı? Şimdi o sebepte tinti aladı, halas. Ha, şuna. Bu oldu. 96. yılda işlep çıkarak yakalar. Bana yana bitti sprinter bordlisi'den. Tinti bord kadar dek miti bor. Balonlar yakışı yakın ha, nisbete. Yenge mi bu? Üçte balon yenge koyuluyor. Neçe motor? 601. Oh, 601. Turbo mu bu? Ya, Prasto. Prasto ya. Metanı bor. Akümülatör yenge. Rol gidiyor ki. Akümülatör yenge. Ana akümülatör, sana ne oluyor ki? Katta tane kendi bak ya. 90 TL. 90 TL. Moya rasxot kıymaydı maşını. Moya rasxot kıymaydı. Metan kılan etken de motor koyuyor. Yani balon kolotları. İyi bu yoklar, bu yor gidiyor mu bu genge? Kıska mı brenerse? Maşeti de bor kolos ha? Maşe eşit de. Ha, iki o eşikte. Şomal kayırı gelme diyeyim ben de. Bana gelir. Kuruşları mümkün maşına vermez. Ağır yükü yüklenmeken şu. Prestajlı gelmeş. Ağır yükü yüklenmeken. Bortlar. Kantener bortlar. Tagler yem, pahalı yem kantener. İkide 100 TL metan. İkide 100 TL metan. Kadran yemden gel. Risoller sülüğüne bugün gel. Risoller sülüğüne bugün gel bana. Görüşleri mümkün. Ana. Üçte balon yenge bittersi 70 faiz. Üçte balon yenge. Bittersi 70 faiz. Bu taraflar yenge yeken ha? Uyağı da mı? Tayyor tintga ham ruxsati bor ekanlar mana. Chixollar ham radnoy. Xolaslar ham bitta chixol qilib olasizlar, bo'ldi ekanlar. Narxini kelishtirib berasiz xudo xolasa. Nech pul so'rayapsiz aka narxini? 11 mingdan otib beramiz. 11 ming dollardan tushib beramiz. Kami bor. Naqdga qancha berib yuboramiz aka? Naqdga kelishamiz. Telefon qilishursin kelishamiz. Endi muncha atrof desa, shunga qarab qo'ng'iroq qiladi. Sizni ham bezovta qilishmaydi. Bemandan beman aka. 93ni ko'rdi. 9300 ni ko'rgan, qo'shilsa sotamiz. Telefon nomer 97lik 209-91-27 rakamiga chiqishura. Yana bitta bor. Xolasiz yana bitta bor, ayting. 93li 568-12-86. Ikkovga chiqishura. Xolasi unisiga, xolasi bunisiga. Qo'ng'iroqlar. Qayerdagi mashina? Mingdondiki. Mingdondiki. Nechta tonna bosasiz aka? Aka 3.5 tonnaga javob beraveramiz. 3.5 tonnaga javob beraverasiz. 3.5 tonna ko'tar ekan aka. Mosta ovoz yo'q. Motor qilaman demaydi. Oladi, minadi. Bo'lardi. Ha. Hadovoy padovoylar ham yaxshimi? Xo'p, aka, sog' bo'lasiz. Bozor bo'lyapti. Aka, anaqa yuring, manaqa yuring, anaqa yuring deb. 4000, 4 oydan. Namanganga boraman. Hozir o'tkazib berasiz, 10 mingga bor.
5000 bankdan olib berib qolgani qo'ymoq ekan 1000 dollar ular. Keladi, ajoyib bor. Bering. Bir oy. Bering. Rahmat. Ha? İşte endi. Begona bo'lsa-kan, men qo'shningiz ekan. Bilam so'sing qo'shningiz, bir chekasi o'zini o'tirasan degan gap bor ekan. Bering. Kafi açacak, yine bir tetuvaran ki bir varada hazır. Sprinter satılıyor. Ha, ettim endi hozir yo'q bo'lsa endi hozir meni obozorga olib borsa olmaydi qarib qopdi. Ana bu mana. Ikki yaram edi u deydi. Bo'lmasa sotib olardi. Sprinter sotilyapti aka, mana bu sprinter. Ko'cha beri. Chiqilyam bo'ldi. Nech pulga bo'lyapti aka? 19. Yili necha buni? 9. Yili 9. Narxi 19. Narxi 19. 71 mi motor? Ha, aka? 271 mi motor? Bilmiyorum. Motor mu? Rustor aka. Rustor. Rustor. Mana akalar. Ha. 1000 berish. Hozir 4000 tur oyda ekan. 2000, 15000 berar. 15000 berar. 15000 berib 4000 ni tur oyda berar ekan. Har oyda 1000 dollardan. Ha. Yaxshi narx qildi lekin. Yaxshi narx. Ha, bundan deqqatda. Ayt chiqsanmi? Bu yerda o'sha to'zi. Bu pishirib qo'yibsiz o'zi. Pishirib to'g'ri gapingiz. 10 ming 15 ming 15 ming 10 ming hozir o'zimda pulim bor cho'ntagimda 5000 bankda qo'yib turib 5000 bankdan oladi. 4000dan chi? Yana 4000ga yana har oyda 1000dan beraman. Yaxshi. Shikolad bo'ldi. Bo'ldi, pishdi endi. Yunon boshini yeyish. Bankdan o'zi yurib uzvoradi. Xudo bersa. Sog' salomat yurib tursa. Ha, shu. Xudo ishlaringiz. O'ta baquvvat mashinam, xudo xolasa. Nima keldi yana bitta? Krasniy. O'tgan safar ham kech keldi, ashi yana kech keldi. Zaravdan kelar shekilli. Ha? Ha, bo'ldi. Pishdi mana 19000 dollar ekanlar.